Eh, nima qilamiz endi? Mashinam ham buzildi maniki. Nima qilsam ekan, a? Man sizga necha marotaba aytganman, mashinani texnik ko'rikdan o'tkazib yuring deb. Ishga ham kech qolyapmiz. Endi doim texnik ko'rikdan o'tkazib yuraman-da. Bu ahvol bo'lmaydi. Har kuni yo'lga chiqar ekansiz, xavfsizlik haqida o'ylang. Yengil yoki yuk avtomobilingiz bo'lsa ham, uni texnik ko'rikdan o'tkazish orqali nafaqat o'zingizni, balki boshqalarni ham himoya qilgan bo'lasiz. Kattaqo'rg'ondagi zamonaviy texnik ko'rik markazi jahon andozalariga mos uskunalar, tajribali mutaxassislar va tezkor xizmat sizni kutib turibdi. Ortiqcha ovoragarchiliklarsiz, qisqa vaqtda to'liq diagnostika va ishonchli tekshiruv. Shundan so'ng yo'lga bemalol chiqsangiz bo'ladi. Manzil: Kattaqo'rg'on tumani, Kadan mahallasi, Kadan jome masjidi ro'parasidagi texnik ko'rik markazi. Telefonlar: 94 kodi bilan 185 65 00, 90 kodi bilan 602 44 42, 77 kodi bilan 021 99 00. Biz bilan harakatingiz xavfsiz.